yaxshi ko'raman. Ardoqlashib, ularni chiroyli qilib o'stirib, ularga mehr bir, qancha mehr bersangiz, bu gullar shuncha odamga bahr dilini ochadi. Bir kunda mana shu qancha gul bo'lsa, ekish kerak, buni rejalashtirib berganini hammasini ekib bitirishga harakat qilamiz. Ular quyosh ufqdan bosh ko'tarmasdan ishga otlanishadi. Kunning sovug'i, yomg'irli, qorli kunlari yo'q. Yozning jaziramasi ham go'yo bu insonlarga tahdid qilmaydigandek. Ular go'yoki jangchiga o'xshaydi. Ozodalik, obodlik jangchilari. Quyoshni uyg'otib, unga yana xayrli tun tilab uyiga qaytadigan kasb egasi yana ko'rsatuvimiz qahramoni. Lolalarimiz har xil rangda, mana olov rang, qizil, targ'il, mana hozir o'tganimiz olov rang lola. Ranglariga qarab ajratib, bir-biriga chinani orasiga ekamiz. Mana shu noyabr, dekabr oylarida o'zini gullarni turiga qarab, mana siyoh rang gullarni ichiga lolalarni ekamiz. Olov rangi. Mana bu oq gullarga esa qizil lolalarni ekamiz. Bu gullarning rangiga qarab qarama-qarshisini ekamiz. Bu lolalar fevral oyida ko'karishni boshlaydi. Aprel may oyida keyin ochiladi. Bu ichidagi gullarni aprel may oyida olinadi. Bu gullar olinib, lolalar ochiladi keyin. Qishki gullarda viola gullari bular. Shu may oyigacha turadi. Maydan keyin o'z xususiyatini yo'qotishni boshlagandan keyin yozgi mavsumda gullarni olib kelib ekamiz keyin. Fasliga qarab o'zi gullarni ekib, parvarishlab, mehr berib mana shu shahrimizni ko'chalari chiroyli ko'rkam bo'lishi uchun gullarimizni ekib, parvarishlab mehr berib, ularga ichlarini tozalab, ertaga kun isiganlarida sug'orib bularni. Ko'cha sovuq, ammo ular o'z ish quroli bilan belgilangan manzillarda. Obodonlashtirish xizmatining ko'kalamzorlashtirish bo'limi xodimlari uchun ham ish mavsumiy emas. Yilning 12 oyi davomida ko'chalarni yashnatib, go'zallik va fayz yaratib turgan gullarning chiroy ochib turishiga ular mas'ul. Katta piyozda katta bo'lib ochiladi-da, chiroyli bo'lib gullari ham katta bo'ladi-da, lola ham ko'rinishlari chiroyli bo'ladi-da, katta bo'lib ochiladi. Kichkina piyoz ham o'ziga yarasha uni ham go'zalligi bor, u ham o'ziga yarasha chiroyi bor. Kattasini ham, kichkinasini ham, hammasi ham o'ziga yarasha chiroyli ko'rkam bo'lib odamga qanaqadir nima deydi? Zavq bag'ishlaydi. Qishloqda yashaymanmi? Hovlilarimizga gullar ekamiz. To'ylarda bor gullar. Mana shu uyda qancha mehr berib parvarishlasam, gullarni bu ishga kelib ham xuddi o'shandoq mehr berib ishlaymiz, mehr berib parvarishlaymiz. Buni ekib bo'lganimizdan keyin aytaman, u parvarishlaymiz, tozalaymiz ichlarini. Doimiy nazoratda turamiz. Har doim kelib gullarni ichlarini tozalab, mana hozirgi kunda barg sezon. Mana shu barglarni ichlaridan olib tozalab, har kuni parvarishlaymiz. Mana shu gullar hozirgi kunda lolalarni ekish mavsumini ichida bira to'li ichlarini ham tozalab amiz. Sizlarga ya'ni obodonlashtirishlarga gul yetkazib beramiz. Hozirgi mavsumiy gullarimizni vaqti o'tgani uchun hozirgi qishki mavsumga o'tganmiz. Bizani qishki mavsumdagi gullarimizda bitta turi siklamin deyiladi. Bu siklamin o'zi ochilib boraveradi, sovuqda turadigan gul. Lekin buni parvarishini yaxshilab o'ziga qarasa,
ertaga bahorgacha ochiladi. Bu gullarimiz turiga viola kiradi, bilisimiz bor. Undan tashqari tam qishki anaqalarimizdan bu siklamini ham shola qo'shib ekilsa, dizaynerlar o'zi tanlab harakat qilsa, bu juda chiroyli gul. Bu gulimizni xilma-xil turlari bor. Gullarni xili bor. Oq, qizil, siyohrang. Mana masalan, ana siyohrang olachipor bor. Hammasidan bor bizida. Urug'idan ko'paytiriladi. Bu urug'dan ko'paytiriladi. Urug'dan ko'paytirilib, kichkina kasetalarga ekib, etapma-etap borib, keyin oxir tuyaga ekiladi. Agar shu obodonlashtirishlar xolisa, yo, mana shu gulni olamiz. Bo'ldi deydiyamsa bu ko'chaga ham loyo gullardan. Sizlarga xudo xolasa hamma gullarimizni yetishtirib chiqarishga harakat qilyapmiz. Hozirgi paytda viola ekilyapti. Sizda hozir viola tayyor. Bu hosiklamini orasiga anaqa qilib dizayner qilib qo'ysangiz, undan ham chiroyli chiqadi. Ozodalik, ko'cha obodligi, halol mehnat kabi tushunchalar ostida uyg'onlashadigan bu kasb egasining sohaga qay yo'sinda kelib qolganligi haqida bo'ldi ilk savolimiz. Shu obodonlashtirish sohasiga kelganimga ko'p bo'lmadi o'zi. 3-4 yil bo'lib qoldi. Shu kasbni o'zim tanlab keldim. Oldin o'zi pedagogika sohasida ishlaganman. 18 yil shu maktabda yosh bolalarga dars berib, pedagogika sohasida ish faoliyatimni davom ettirib, bir taqdir taqozosi bilan shu obodonlashtirish ishiga keldim. Men xursandman bu ishimdan. Ko'kalamzorlashtirishdaman. Ko'kalamzorlashtirishda mana qiladigan ishimiz shu gullarni ekish, parvarishlash, daraxtlarni parvarishlash, tozalash ishlari. Endi men o'zim gullarga shu qadar mehr berib, yaxshi parvarish qilib, nima deydi, gullarga faqat gullar emas, endi atrof muhit tozaligi, hammasiga nima deydi, mehr berib, qanchalik ko'p o'sha tozalik bo'lgan sari bahri dilim ochilib, gullarni yashnayotgani ochilib, har bir insonga bir mehr bahri dilini go'zallik taqdim etayotganini ko'rib o'zim xursand bo'laman. Yaxshi ko'raman o'zimni ishimni. Xursand bo'laman odamlarni rahmat etib ketayotganini ko'rsam, gullar ochilib, chiroyli hammaga bir hayotni go'zalligidan bahra olayotganligini ko'rib turib, odamlar shu ekkan gullarimizga qarab turib, o'zidan bir o'sha gullardan nimanidir olayotganligini ko'rgan sarim xursand, kayfiyatim o'sha gullarni ko'rayotganlarning ham kayfiyati ko'tarilgan sari meni ham kayfiyatim ko'tariladi. Ozodalik posboni bo'lish kimlar uchundir havas qilgulik ish sanalmaydigan bu kasbda faoliyat yuritish insondan sabr, qanoat va albatta shukronalikni talab qiladi. Yilni 4 faslida biz ko'chada bizga yomg'irmi, qormi, sovuqmi, issiqmi biz shu ko'chada ko'chani chiroyli bo'lishi uchun odamlar o'sha toza joylarda yurishi, ishlashi uchun biz hamisha ko'chada biz qiyinchiligimiz yo'q bo'ladi. Hamma qiyinchiligi yengib o'tamiz, issiqni ham, sovuqni ham. Yil 4 faslida gullarni o'zgartirib turamiz. Qishki mavsumiy gullarni ekamiz, yozgi mavsumiy gullarni ekamiz. Mana hozirgi kunda lola ekish mavsumi boshlandi. Qishki gullar. Mana o'zingizlar bilan birga ish jarayonida bo'lib o'tdik. Lola piyozlari ekilyapti. Opaning ishiga nisbatan uyg'ongan mehri uni uzoq manzildan poytaxtga qatnab ishlashiga yordam berayotgan ekan. O'zi o'sha ko'chada qilinayotgan ishimizni uydagidan boshlanadi o'zi. Ana vatan ostonadan boshlanadi degandek, o'sha ko'chada qilinayotgan mehnatimiz ham uyimizda deb boshlanadi. Keyin ko'chada o'sha mehnatimizni yana ko'rsatamizdi. Parkentdan kelib qatnaymiz. Parkentning go'zalligi haqiqatda o'zi hamma biladi. Mevali tabiatdan go'zal.
Ko'rsatuvimiz qahramonining o'qituvchilik, ustozlik kasbida 18 yil faoliyat yuritgani bizni bir hayratga solgan bo'lsa, obodonlashtirish xizmatida ishlab keta olganidan, ikki kasbiga ham mehri o'zgacha ekanligidan yana ham ta'sirlandik. Pedagogikada ham sabr toqat kerak. Bu işte ham sabr toqat kerak. Har bitti işte edi sabr toqat. Ma'lumangi masalan pedagogika sohasida ishlab turib, shu ishga keldingmi deganlar ham bo'ladi. Yo'q, menga yoqadi. Tabiat qo'ynida ishlash yoqadi-da. Ham tabiatni toza havosidan bahra olib yuraman, ham nima deydi? Xursand bo'laman shu odamlarni ko'rib, tozaligini, mana ertalabda kelib, ko'chani tozaligini biz o'zimiz bo'ynimizga olganmizmi? O'sha birorta odam bir og'iz rahmat aytib kelsa bo'ldi, kuni bo'yi hammamiz kayfiyatimiz yaxshi bo'ladi. Agar nobodi ertalabda birorta odam bir noroz nima deydi? Xafa qiladigan gap gapirsa, u ham kuni bilan bo'yiga, lekin yana bir-birimizni qo'llab-quvvatlayveramiz. Kimdir qilgan ishimizni nima deydi, mohiyatini, sabr toqat bilan birga qilayotgan ishimiz savobli ish ekanligini kimdir baribir nimasi bilandir izhor qilib ketadi-da, keyin o'z yo'liga tushib ketadi, ya'ni mayli. Bugungi kunda obodonlashtirish xizmati xodimlarining ishi yaqqol ko'zga tashlanadigan. Ko'cha-ko'yda sariq nimchali insonlarni ko'rsak, u yerda albatta tozalik va obodlik hukm surayotganiga ishonch hosil qilamiz. To'g'ri, mana ilgarilari juda ham bu obodonlashtirish ishlariga juda ham e'tibor berilmaganmi? Yoshlik paytim menda ilgariga ko'z oldimga keltirsam bu darajada bo'lmagan-da endi zamon hozirgi kunda rivojlanib boryotgan sarimi har holda hozir o'sha obodonlashtirish ishlari bo'yicha ko'pda ish olib borilayotganlar e'tibor ko'p hozir shu obodonlashtirish ishlari bilan ishlayotganlarga berilayotgan nima deydi e'tibor ko'pda hozir. Hamma ishning o'ziga yarasha mashaqqatli va sharafli tomonlari bor. Ustozlik ortidan bir vaqtlar Feruza opa ota-onalardan rahmat eshitgan bo'lsa, bugun unga rahmat aytadiganlar soni va salmog'i ham ortgan. Qahramonimiz ko'proq insonlarga quvonch bag'ishlay olayotgandan o'zi ham shod. Kun men uchun qanday boshlanishini ba'zan o'zim emas, ko'chadagi odamlar belgilab berishadi. Ularning ikki og'iz gapi kunimni fayzli va yoki dilimni xira qilib, kayfiyatimni tushirishi ham mumkin. Lekin har doim ham emas, deydi opaxon. Pedagogika sohasida, masalan, 30 o'quvchiga dars beraman desiz, 30 o'quvchini xarakterini tushunib yetishingiz kerak. Bu yerda kollektivmi? 10 tamisiz, bitta brigada deb olsak, 15 tamizmi, 20 tamizmi? Bir-birimizni kayfiyatimizni to'g'ri tushunishimiz kerak. Kimdir oilasidan siqilib kelishi mumkin, kimdir ish jarayonida nimadandir siqilishi mumkin. Shu paytda bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz, bir-birimizga yordam berishlar yoqadi. Men kimgadir ishonib qolsam, kimnidir yaxshi deb shu insonim yaxshi deb o'shanga ishonib suyanib qolsam nima deydi o'sha ishonchimni oqlamasa sinaman o'shanda sinaman yaxshiligim oilamdan xursand bo'lib yashayman bo'ldi. Har bir inson jamiyatda o'z o'rni va qadrini topishi uchun albatta unga oilasi katta yordam beradi. Chunki har bir kishi ma'naviy va ruhiy ozuqani oila a'zolarining shirin gapi va yaxshi muomalasidan oladi. Agar inson oilada o'z o'rni va hurmatiga erishmasa, ishida ham unum bo'lmaydi. Endi oilamga kelsak, oilamda o'zi 3 o'g'lim, 2 qizim bor. Hammamiz ishlaymiz. Uyda kelinlar bor, men shu sohada ishlab, har holda ishlaydi. Xo'jayinim ham ishlaydi, mexanik bo'lib. Endi unga qanchalik meni yordamim bir xamir uchidan patir bo'ladi. Endi ayol kishiniki, baribir erkak kishini topganiga baraka beradi-da ayol kishiga nisbatan. Bolalarni uylik joylik qildik. Mana qolganlarini bitta o'g'lim o'qiyapti. Hech qizim yosh maktabda o'qiydi. Kelinlar bor, rahmat. Shu issiq ovqatimni qo'yadi. Charchab borganimda navaralar bor, o'ynab kulib charchoqlarimni chiqaradi. Allohga ming qatla shukr, mayli, hammasi baxtimga sog' bo'lsin. Yaxshi hammasi, oilaviy sharoitlarim. Tushunadi charchab borganimni.
Feruza opa haligacha uni pedagogika yo'nalishida faoliyat yuritish uchun ishga taklif qilib turishlari haqida gap ochdi. Ammo qahramonimiz hozirgi ishidan ko'ngil uzib keta olmayotganligini ham alohida ta'kidladi. Hali hamon taklif qilishyapti bog'chaga. Lekin men bo'ldi bu kasbga o'zim mehr berib nima deydi o'zim xursandman shu gullar parvarishlab yurishdan. Buni xohlaganim shunaqa savobli ishga o'zim qo'l urgim keldi. Bir ustozlarim aytib o'tardi-da, sen mingta so'z aytganingda bitta so'zni shogirding olib, o'sha so'zdan sendan o'sha narsani ibrat olgan bo'lsa, sen mingta savob egasi bo'lasan deb aytardi-da. Taqdir taqozosi mana shu ishni ishlagim keldi. Ish faoliyatimni shu sohada yuritgim keldi-da. Suhbat davomida beixtiyor qarshimizdagi insonni Feruza Muhiddinova bo'lib shakllanishida, hayotda o'z o'rnini topishida katta sababchi va yordamchi bo'lgan ota-onasi haqida ham gapirib o'tishlarini, ularni qanchalik sog'inishlarini bilgimiz keldi. Ota-onam bilan bo'lgan har bir kunim nima deydi, esda qolarlikmi? Otamlarni vafot etganiga 20 yildan oshdi. Onamlarga 15 yil bo'ldi. Mash o'qotgan hozir agrarda o'qotgan o'g'limni tuqqanimdan keyin onamlar vafot etgan 15 yil bo'ldi mana. Onamni sog' olaman. Odam 100 yoshga chiqsa ham onam bo'lsa ekandir ekanda. Onam o'zib onaman mana hozir. Bolalarim o'zim onam deyishki, lekin men ham onam degim keladi, onamni sog'inaman. Onamni har doim ham sog'inaman. Har bir yurgan yo'limda siz bilan suhbatlashib turib ham sog'inmadim. Eng ko'p eslaydiganim yangi kelin uzatilaman-u. Turmushga chiqasiz-u. Uyim uzoq edi. O'qish maktabga u qizlik uyim yaqin edi. Dars beradigan. Shu darsdan chiqib ovqat qilib ko'chaga chiqib kutib o'tirardi. Onam o'quvchilardan so'rardi. Feruza opang kelyaptimi? Qani nima kelmadi hali deb aytardi. Darsdan chiqdinglarmi derdi. Ustozing qani? Ustozing qani der? Shu eshigimizdan oldi stul bo'lardi. O'sha yerda o'tirardi, kutib o'tirardi. Bir u yoqqa kirmasa uyga ketmasdingiz. Kirmagan kunim anaqa qilardi-da. Onam kutib o'tirardi-da. O'sha ko'z oldimda faqat eng ko'p ko'z oldim turgan o'sha bo'ladi. Ishi hamma narsaga sabr toqat bilan erishishim uchun onam sababchi bo'lgan. Onamni har bir hammaga o'zim dilimdagini hech kimga oshkor qila olmaymanda. Shunaqa xarakterim bor. Hamma narsa faqat ichimda. Hammaga dardim yetavermayman, etmayman hech kimga. Xohlamayman. Baribir onamdek bo'la olmaydi hech kim. Bilasizmi, aka-ukani ham bir-biriga qadr qomatdi, opa-singil ham tug'ishganlar ham bir-biriga mehr oqibatda yo'qotib qo'ydi. O'rtada hamma narsani o'rtasida faqat pul, boylik, manfaat rol o'ynayapti bo'ldi. Oddiy, sodda baribir yutib chiqadi baribir. Bizachi ikkita akam bor, ikkita opacham bor. Hammasi o'zi bilan birga. Bitta akam ham meni sohamda shu ish yuritadi shu anaqada. Obodonlikda ular ham o'sha yerda ish faoliyatini yuritadi. Opalarim o'zi hammasi bola chaqali. Inson uchun oilasi qanchalik aziz bo'lsa, umrining ma'lum qismi o'tayotgan ishxonasi ham shunchalik qadrlidir. Chunki jamoang seni qo'llab turuvchi ikkinchi oila. U yerda ham dardlashasan, suhbatlashasan, shaxs sifatida kamol topasan. Yaxshi e'tibor berib qarayman deydigan bo'lsa, eng nima deydi? Cho'qqida turadigan o'zi obodonlashtirish bo'ladi. Hamma narsa eng birinchi o'rin tozalikdan boshlanadi. Tozalikda ko'nglida kiri yo'q, eng toza insonlar shular bo'ladi.
doğru, nima qilayotgan ishida men shu sohaga o'tib ketsam deydiganlar ham bo'ladi. Turli xil taqdir egalarida bir dasturxonda o'tirib ovqatlanasiz. Oila bizda baribir hammamiz. Bundoq olib qarasangiz, oilamizdan ham ko'p kollektiv birga o'tirib vaqtimiz birga o'tadi-da. Nima deydi? Baribir har bitta oilada bor-ku, qiyinchilik ham bor, xursandchilik ham bor. Kelib o'rtada kollektiv bo'lib yengib o'tamiz-da hamma narsani-da. Men masalan o'zimga keladigan bo'lsam, menga umuman kollektivim ichiga kelib, oilam haqida gapirish yoqmaydi. Kerak emas, u oilamda u qolaversin oilam ichida. Yaxshimmi, yomonmi, nima bo'lsa ham, siqilganimmi, xafa bo'lganimmi qilmaydi, muhokama qilgim. Agar shunaqa ziyod uydan xafa bo'lib chiqqan bo'lsam ham, kollektivim umuman boshqa inson bo'lib olaman. O'zimdan boshqa inson yasaymanda. Xursand. Xursand bo'lib, hech narsa bo'lmagandek yuraman. Men o'zim onam rahmatli, mana shu nima deydi, qari munkayib qolganda ham o'zi ovqat o'zi pishirardi-da. Bizi qizlar endi bilasiz, baribir borib nima qilasiz, mani kelinlaringiz bor desa, sallamani ovqat qilayotganimga Allohga ming qatla shukr qilaring. Belimda quvvatim, kuchim bor ekan, tani jonim sog' ekan, shu ovqatni o'zim pishirib, o'zim yeyapman. Yo, o'shani qilmay o'tirsa ham bo'ladi, lekin baribir qabul qilmaydi-da o'zida. G'ayrati bor, kuchi bor, o'zini sog'lig'i uchunmi endi. Har holda dunyo qarash u eski onalar, qariyalarda baribir nima deydi, fikrlash boshqacha-da.